88. 88 yıl Mers avtomobili, ya'ni Gurzavoy, ha? Gurzavoy zavodskoy. Zavodskoy Gurzavoy. Qo'sh balon ekan, qo'sh balon ekan, narxi. Narxini xudo xolasi 8.5 ming so'rayapsiz. 8.5 ming so'rayapsiz. So'radim bozor o'zi, necha pul qildi? Bermagangiz bo'ldimi aka? 7-7.5 qilyapti. 7-7.5 qilyapti, berganingiz yo'q. Telefon nomeringiz? 90. 90lik? 509. 95.05. Motor qanaqa bo'lmoqda? Motor 602. 602 metani bor, ha? Metani bor. Nechta metani bor? 100 ta. 100 talik bitta metani bor ekan. Mayta pullar ishlaydi. Aluminium chixon albatta qilingan ekan. Yangi holatda turibdi. Tepalarda chiroq bor. Arqada monitori, orqa zadniki ham bormi? Yo'q, zadniki ishlamayapti. Zadniki ishlamayapti, ya'ni oldidan bemalol registratsiya qilib ketsa bo'ladi. Yurgan albatta bularda ko'rsatmaydi, o'sha eskilik uchun. O'sha nima deydi? İşlemi koyun, xullas ha? Bana halatlar, yaxşı halatı tutup, kreskes kolunu bir sıdırga bugün. Yani bozorga terilengen halatı tutuptu. Variant variantı belirlas mı? Variant yok, maşinası bize bartırgen? Bula. Kelisi bula diken. Şimdi bir başta koyun cihini tanıştıramız. Zepeske balonu? Bağır eken. Zepeske balonu bağır, bana 307 D eken. Koru kursler, markasını elbette kursatamam. Mers. Olaman diken kelamızın Gurzavoy. Arkalarını hazır bir kursatamam. Yani yenge halatı kıp koyurgen. Açılayım mı şimdi bu? Şimdi arka halatı zepeske balonun içi de yani hava etmiyor kankım, şu milizyatı sakıttı çekemem. Elbette aldım adam bize telefonda müracaat işleri mümkün. 1991 yıl 208D'yken Mercedes Benz mi Mercedes ha? Hullas nakken çabını? 5300. 5300 kemi var. Maşın arkasında berte matrik var Allah'a mı? Elbette. Elbette maşın arkasında berte kılarken telefon numarayız? 99'lik? 609. 609? 0230. Metanı var mı ki? 2'de. 2'de metanı var, 65 talik. Zepeske balonu? Yok. Zepeske balonu yok. Dek mitum mu mamma yok ha? Yok. Dek mitum mu mamması yok iken? Balonları yaş halatı tutturursun, koşturulgen var mı? Bu koş balon basak ha bu? Bu neç tonu yük oladı? 2,5 ton. 2,5 tonu yük piyemeli oladı. Kreskes bulunu bugün bunu yapalım. Kreskes bugün. Bir tanıştırıp ötemiz. Yani, salon kısmı yekiremiz. Birinci oranda elbette salon kısımlar. Rünüm, çifol kılıngan, yaş halatı turuptu. Magnetofonları bu var. Yani kızı kılabısı elbette. Telefon kıl, müracaat kılışları mümkün. Zor. Yük 2,5 tonla içi bir mal alırken Rasul koşturulgen balonları artık balonlardan koyulgen. Ne arkada açıp dikitip tutulduğun hulas ama yok cahide. Bana Mers avtomobili. Alo. Elbette kızı kalabısa telefon kız müracaat kısalarının bölgen. 88 yıl Mers avtomobili bana bortli qilingan, ya'ni bortlarni ham bir ajoyib shaklga keltirgan ekamiz. Mana ko'rib turibsizlar. Bir baquvatidan qo'yilgan ekan. O'zinikini olib tashalgan-a bu? Bortlar o'zinikini olib tashab, rasollar qo'shtirilgan qo'sh balon. Metani bormi? Bor. 2 ta bag'da, 2 ta bag'da? 200 ta. 200 talik. Bitta zaparkada qancha yuradi bu? 350. 350 yuradi. Narxi qancha? 7.5. 7.5 ming kami bor-a? Variantlar bormi? Yo'q, yo'q. 4 ming puli bo'lsa variant qilib berasiz bir 2 oyga. Mashinasi bo'lsa barterga. Nah bu sayı yaxşı deyapti. Kreskesi bir sıdırgı bugün. Telefon nömeriniz? 91'lik. 91'lik? 150'lik. 150'lik? 89-27'de. 89-27'de rakamlarga. Qo'ng'iroqlashlaring mümkün. Hozir ichkarisini bir-bir ko'rsatib, ungacha zapaska balon bormi? Zapaska balon? Zapaska baloni bor ekan. Mana ko'rinishlari ancha baland ekan. Ya'ni uzunligi qancha buni? 4-10 ga yana 2-10. 4-10 ga 2-10 ekan. Zapaska balonu bor deyapti, qo'sh balon. Mana bu yoqda 2 ta 50 talikda 2 ta balon bu yoqda. Hozir ichkarisini bir olib, videoga olib chiqaraman sizlarga. Ha, Nazimjon, yaxshimisiz? Mana salon qismlariga keldik. Ya'ni shaxmat shaklida qo'yilgan dinlumlari bor ekan. Albatta, mana tepa qismlari 2 kishi bu yoqda, 1 kishi bilan 3 kishi bemalol ketsa bo'ladi ekan. Kengina chiroqlari bu yoqda. Qiziq qilar, albatta telefon qilib Sidinani bemalol taska tepaga qilib iglukalari bor ekan bu yoqda. Motori nechilik buni? 602. 602 307 D ekan.
Ana bemalol telefon qilib, qiziq qilib bo'lsa telefon qilishlar mumkin, akamiz kelishtirib beradi. 91 yil 601 serial aka, narxi qancha edi? 3000 ga beraman. 3000 ga, oxirgi narxi 3000 ga berib yuboraman deyapti. Agar Mers minaman degan, arzonroq deb minaman deganlar bo'lsa, mana 3000 ga. Dokumentda muammo yo'q-a? Metani bor-a? Yo'q, serial. Serial aka, 100 ga 7 ta yeyapti bu ham. 7 ta 8 ta yeyapti balonlar yaxshi. Zapaska balon bormi? Bor, bor. Zapaska bor. Radnoy aka. Telefon nomeringiz? 90 361 90-02 raqamlari qo'ng'iroq qilishlar mumkin. Albatta ko'rsataman. Kraskasi bo'lgan-a buni. To'lnib kraska bo'lgan. Ko'ryapsizlar, chizilgan joylari bor. Shuning uchun 3000 dollar kami yo 3000 dollardan kami yo'qmi? Shu beriladi ekan. Albatta qiziqqanlar bo'lsa, telefon qilishlar mumkin. Mana tepalarini ko'ryapsizlar buni. Bir remont qilib minsa yaxshi mashina. Bu yerlar ishlangan. Ya'ni qo'sh balon emas bu albatta, yakka balon. 500 dollarga menga o'xshatib ham bera olaman. 500 dollar bo'lsa, mana bu avtomobilga o'xshatib, chiroyli qilib, ya'ni bezat chiroyli qilib bersa bo'lar ekan. Akamiz aytadi, 500 dollar qo'shib bersa, ya'ni 3500 dollar qilib bersa, albatta qo'shib beraman. Ya'ni mashinani chiroyli holatga keltirib berar ekan. Mana holatlari, ichkariga holatlari, a'lo darajada turibdi. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilsang, akamiz Hasanboy akamiz oladi, albatta kelishtirib beradi. Yana bundan tashqari 3-4 xil mashinalari bor. Ya'ni yuk mashinaqa Mercedes avtomobillar bor aka. Albatta telefon qilishadi, xudo xolasa. Bozoringiz bersin. 90-yil jilinumlar yangi holatda turibdi. Balonlari ham yangi ekan aka. Kraska bastirg'i bo'lgan, ha? Kraska bastirg'i bo'lgan. Salonda ko'ryapsizlar. Ya'ni inomarkadan farqi yo'q. Magnitofonlari bor. Yurgani 565 000 yurgan ekan. Yana metani bor ekan, ya'ni bitta emulyator ko'rinib turibdi. Sidinani tepaga pastga ko'tarib chirdog'i nimalari bor ekan. Narx qancha ekan buni? 8000. 8000 kami bor, variantlar bormi ekan? Varianti yo'q. Varianti yo'q. Mashinasi bizga parterga kelsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 91-lik 143 88-90 Zapaska baloni bormi? Bor. Zapaska baloni bor, 207 D ekan. Motori nechilik buni aka? 601. Bir boshdan ko'rsatamiz. Gulishtir bu yerda mana orqa balonlari, qo'sh balon emas. Ya'ni rasollar qo'shtirilgan. Metani bor ekan. Mana ichkariga holatlari yaxshi holatda turibdi. Qiziqqanla albatta telefon qilib murojaat qilsalaring, akamiz kelishtirib beradi. Ya'ni narxini pastlatib beradi. Buning uchun telefon qilishlaring kerak. Albatta telefon qilsalaring. Balonlari, video ham juda chiroyli, salonni o'ta akkuratni minilgan ekan. 89-yil Mers avtomobili, grzovoymi bu ham? Ha. Ya passajerlimi? Grzovoy ekan. Qilingan dokumentlari. Dokumentlari qilingan, ya'ni dokumentlar joyida, metani bor. 601 motor. 601 motor. Ford korobka. Ford korobka. Narxi 5.5. 5.5 ming roli gidravlika. 5.5 ming kami bor, ha? Mashinasi bo'lsa bir barometrga kelsa bo'ladi. Kelsa bo'ladi, zapaska baloni? Yo'q, zapaskasi yo'q. Zapaskasi yo'q ekan, qo'sh balon emas albatta, bu ko'rib olasizlar. Bir sidirg'a kraskasi bo'lgan. Telefon nomeringiz? 99-lik 922 0093 raqamlariga qo'ng'iroq qilishlaring mumkin. Salonlarni bir-bir ko'rsataman hozir. Kraskasi biz sizlarga bo'lgan. Salonni gapiryapti akamiz. Linum, chexol albatta qilingan. Magnitofon. Bitta poliga qolgan ekan haqiqatdan. Eshik ochilganda bu yerda chiroqlar, tepadagi chiroqlar yonadi, ya'ni ko'rinib turish uchun albatta. Tepa qismiga chiqaman, men ham tepada sizlarga iloj boricha ko'rsataman. Chexollarda albatta yangisidan qo'yilgan ekan, ha? Sefi bor ekan, pastida sefi bor ekan. Pardalaylilgan, laboyda ozgina chizilgan joy bor ekan. Dokumenti muammo yo'q ekan, dokumenti yaxshi ekan. Rasollar albatta yaxshi, ya'ni qo'shilgan rasoli. Chiqarsin ko'rsatmaymiz. U yoqdan ekan, u yoqdan ko'rsatsak bo'ladi. Mana gaz baloni, kapron baloni bor ekan. Shunga qilingan bemalol yuk tiqib, shunga ham qilingan. Shunga ham qilingan. Bemalol avlaga yozgi kunida ham ish qilsa bo'ladi. Bozoringizni bersin aka, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Qiziqqan albatta telefon qilsalaring, yaxshi bo'ladi, ya'ni arzonroq qilib kelishtirib beradi. 5000 dedingiz, ha? 5.5. 5.5 ming kami bor. Bu bor-ya, ket nimaga? 86-yil, narxi?
Şu narxi 7000. 7000 telefon nömeriniz? 91 91lik 695 55 33 raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Qolgan joyini keyin tushuntiramiz. Lirinim pollik hamma yo'qi? Hamma yo'q. Bor. Uzunligi qancha? 4 tonna yuk ko'taradi. 4 tonna yuk ko'taradi. Uzunligi? 4 metrmi? 4 bor. 4 10ga. Bor aka. Osha. Xullas uzun ekan. Uzunida. Ya 5 metrga bormaydi. Qo'sh balon ekan. Rasullar qo'shtirilmagan gaz balon. Mana bu yerda 2 ta gaz balon bormi aka? Ikkita gaz baloni bor. 200 km yurar ekan gaz balonda. Motori qanaqa uni? 602. 602 motor. Kraska polni bo'lgan, ya'ni bozorga tayyorlangan holatda turibdi. Albatta, qiziqib olaman deganlar bo'lsa, akamizga telefon qilsalaring, albatta narxini kelishtirib beradi. Mana borti doska ekan, ya'ni laminat, rossiyskiy laminatdan qo'yilgan u yoqda rishotkalar. Oldini ham ko'rsatamiz, bu yoqdan ham lulunim mana endi lulunim qilingan chexol qilingan ekan. Albatta tepalari holatlarini ko'ryapsizlar, tom qismlariga ham albatta charmlar tortilgan ekan. 7000 dan kami bor ekan. Mana holatlar. Mers avtomobili 94 yil, roli gidrogeka ekan. Mana lulunim qilingan chexollar, chexollari yaxshi ekan. Yep, ishni ochdingiz, qo'rqib ketdim. Pulti ham bor ekan. Pulti ham bor. Yurgani o'shami ekan 323 ming. 323 ming. Motor qanaqa buni? 601. 601. 601. 601 ekan. Motori narx qancha? 7000. 7000 kami bor, variantlar bormi? Varianti. Mashinasi bo'lsa barterga kelsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 91 lik 204 05 07 raqamlarga qo'ng'iroq qilish mumkin. Balonlari yaxshi ekan. Zapaska baloni bormi? Yo'q, zapaska. Yoqilg'i nima? Metan. Metani bor. 208 da ekan. Albatta qiziqqanlar telefon qilishlari mumkin. Kraskasi bir sadirga bo'lgan. Shunaqa? Kraska bir sadirga bo'lgan ekan. Orqalarini bir-bir ko'rsataman. Qo'sh balon emas, rasullar qo'shtirilgan. Ichkarisini bir ko'rsataman mana hozir. Takmetida muammo yo'q deyapti. Mana charmlar tashlangan, ya'ni bemalol yuk tiqsalaring bo'ladi. Mana holatlar a'lo darajada turibdi. Svet, vet, ya'ni laboyda ozgina chizilgan joylari bor. Aka bozoringiz bersin, sog' bo'ling. 2007 yil Mercedes Vito avtomobili. Mana oldi qismida turibmiz. Narx qancha buni? 9000 kam. 9000 kami va variantlar bormi? 5-6000 pul bo'lsa variant bera olasizmi? Mashinasi bo'lsa barteriga. Kelishmaysizmi? Kilvoqqa kelsa bo'ladi. Yurgan qancha buni? 215 ming yurgan. Telefon nomeringiz? 215. 90 lik. 509 raqamlarga qo'ng'iroq qilish mumkin. Zapaska baloni bormi? Bor. Yoqilg'i nima bunda? Solarka. Solarka yuziga necha litr? 7. 7 litr. Kraskasi qanaqa? Kraska yo'q. Kraskasi yo'q, top-toza. O'zini zavodga kraskasi turibdi. Motori nechilik? 646. 646 motor. Qolgan ma'lumotni ichkaridan salonlarni ko'rsatamiz. Tepada bagajniki bor ekan. Telefon nomerini aytdi. Hozir ichkarisini bir ko'rsatamiz. Bu i passajirlimi bu aka? Pul passajir. Ha, pul passajir. Orqada yuk yuklanadi. Orqada yuk yuklanadi. Mana bu yerga ham odam nima qilsa bo'lar ekan, odam olib ketsa ham bo'lar edi. Mana ichkarini chetdan ko'rib qo'yaman. 215 ming yurgan. Magnetofonlar bu yoqda. Konditsioner bormi aka buni? Konditsioner bor. Yo'q ekan. Airbag bu yoqda. U yoqda ham bo'lishi kerak. 6 bosqichli mexanik korobka. Albatta, orqa tarafini ko'rsatamiz. Mana orqa taraflari bemalol yukni bosib, odamiga qo'shib yukni ham olib ketaveradi. Pirs qilsa ham bo'lar ekan. Ha, ayb shu yerda, mana shu yerda ozgina bukilgan, sukilgan joylar bor ekan. Shu yerda ekan. Telefon qilib, albatta telefon qilsalaring, akamiz kelishtirib, narxini tushirib beradi. Sog' bo'linglar, bozorlaringiz bo'lsin.